g'aflatda qolmang taqdirlar qismatlar belgilanadigan kecha yaqinlashmoqda baroat so'zi arab tilida ozod bo'lish najot topish degan ma'nolarni anglatadi de. bu kechaning baroat ya'ni najot topish ozod bo'lish kechasi deya nomlanishiga sabab unda alloh taoloning rahmati sababli behisob insonlar do'zaxdan najot topadilar u shabon oyining o'n beshinchi kechasiga tug'ri keladi baroat kechasi qanday kecha oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey oyisha bu kecha qanday kecha ekanini bilasizmi dedilar men olloh va uning rasuli biluvchiroq dedim rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu shabonning o'n beshinchi kechasidir alloh azza va jalla bu kecha o'zining bandalariga rahmat nazari bilan qaraydi va mag'firat so'rovchilarni mag'firat qiladi rahm so'rovchilarga rahm qiladi dillarida musulmonlarga nisbatan gina adovat saqlovchi kishilarni qanday bo'lsa shunday holatda qo'yib qo'yadi dedilar bu kechada nimalar sodir bo'ladi oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam bu kechada shabonning o'n beshinchi kechasida nimalar bo'lishini bilasizmi dedilar oysha roziyallohu anho yo ollohning rasuli bu kechada nimalar bo'ladi dedilar u zot u kechada odam bolalarining bu, bu yilda tug'iladiganlari va bu yilda vafot etadiganlar yoziladi va u kechada ularning amallari ko'tarilib rizqlari nozil bo'ladi dedilar bu kecha gunohlar mag'firat qilinadi abu bakr siddiq roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar olloh taolo shabonning 15 beshinchi kechasi dunyo osmoniga o'zining sha'niga muvofiq tushadi va allohga shirk keltirgan hamda qalbidagina kudurat bor kishidan boshqa barchani mag'firat qiladi abu muso Ash'ari roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar alloh taolo shabonning 15 kechasida rahmat nazari bilan qarab shirk keltiruvchi va qalbida birorta musulmonga nisbatan gina adovat saqlovchi kishilardan boshqa barcha mahluqlarni mag'firat qiladi abdulloh ibn amir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shabonning o'n beshinchi kechasi alloh taolo bandalariga rahmat nazari bilan qaraydi ikkita shaxsdan boshqa barchani mag'firat qiladi biri ginachi boshqasi nohaq odam o'ldiruvchi dedilar bu kecha duolar qabul bo'ladi usmon ibn abul os roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar qachon shabonning 15 kechasi bo'lsa bas alloh taolo tomonidan bir nido qiluvchi nido qiladi birorta mag'firat so'rovchi bormi men uni mag'firat qilaman biror narsa so'rovchi bormi men unga beraman deydi shu vaqtda kim qalbidan so'rasa unga o'zining sha'niga muvofiq beriladi zinokor xotin va mushrikdan boshqa bular o'zlarining yomon amallari sababidan alloh taoloning ne'matidan mahrum bo'lgandirlar imom shofiiy rahmatullohi alayh aytadilar bizga shu gap yetdiki besh kechada duolar qabul qilinar ekan juma kechasi idul adho kechasi idul fitr kechasi rajab oyining avvalgi kechasi va shabon oyining o'n beshinchi kechasi bu kecha odamlar do'zaxdan ozod qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar jabroil alayhissalom mening oldimga kelib aytdilar bu shabonning o'n beshinchi kechasidir alloh taolo bu kechada ko'p odamlarni do'zaxdan ozod qiladi ularning adadi kalb qabilasi qo'ylarning junlaridan ham ziyoda bo'ladi faqat bu kechada ta alloh taologa ke shirk keltirgan ginachi va qarindoshlik aloqalarini uzuvchi izorini manmanlik bilan to'pig'idan pastga tushirib yuruvchi ota onasiga oq bo'luvchi va xamir ichuvchi kishilarga rahmat nazari bilan qaramaydi <Sessizlik> bu kecha qanday amallarni bajarish lozim xufton va bomdod namozini jamoat bilan ado eting tavba va istig'for aytishga e'tibor qiling o'zingiz va barcha ummat uchun xayrli duolar qiling toqatingiz yetganicha zikrlar nafl ibodatlar qur'on tilovat qiling imkon topsangiz shabonning o'n beshinchi kuni ro'za tuting ali roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi qachon shavonning o'n beshinchi kechasi bo'lsa uning kechasini bedor o'tkazinglar kunduzining ro'zasini tutinglar chunki o'shanda olloh quyosh botish paytida dunyo osmoniga -ta tushadi va to tong otgunicha qani istig'for aytuvchi bormi mə? uni mag'firat qilaman qani rizq so'rovchi bormi unga rizq beraman qani baloga uchragan bormi unga ofiyat beraman qani falon falon deydi dedilar imom ibn mojar rivoyati bu kechani bedor o'tkazganga jannat vojib bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim 5 ta kechani bedor o'tkazsa jannat unga vojib bo'ladi tarviya arafa qurbonlik fitr va shabonning 15 beshinchi kechalaridir dedilar alloh taolo bu oyda xolis niyatlar ila qiladigan jamiki amallarimizni qabul qilsin ramazon oyiga o'zi yetkazsin o'zi duolarni ijobat qiluvchi va gunohlarni mag'firat qiluvchi zotdir